Айкюн. О, прикольно. Ой, наконец, краски такие. Турецкий. Это İbrahim Tatlıses. Meyhanedesin. Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sene de benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sene de benim gibi çektiren mi var? Нравится? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Да ладно! Ай, Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim? Ya Rabbim bu dünyaya, ey ben niye geldim? Ofarin, ofarin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum Assalomu assalom. alaykum. Yulduzxon, Yulduzxon, o'zingizni tanishtiring. Ofarin, ofarin. Men 1985 yil Ya, man tushunmadim hozir bu. Ishtirokchiman. Yo'q, bu yulduz allaqachon osmonda yana Yo'q, qarang. yo'q. Man Qaysi osmonlarni zabt etmoqchisiz yana? Bilasizmi, bu loyihada qatnashishni juda orzu qilganman. Yulduz, молодец. Aynan mana shu ovoz loyihasini O'zbekistonda qachon bo'larkin, qachon Yashang. man ham qatnashaman deb juda niyat qilganman. Yashang. Alhamdulillah, niyatimga yetdim. Yoqdimi? Iloyim. Aytganim yoqdimi? Savolni qarang, savolni qarang, a? Ovozni qaranglar. Aynan mana shu loyihaga mos. Ay, Yulduzxon. O'zingiz haqingizda aytib bering baribir ham. Hamma bilsin. Xo'p. O'zbekiston davlat konservatoriyasini Sharq musiqa fakultetida Yashang. Maqom yo'nalishida o'qiganmiz. 4 yil Buxoroda, 4 yil konservatoriyada aynan shu yo'nalishda va estrada, Buxoro laparlari, boshqa millat, Ozarbayjon, aynan turkcha qo'shiq aytganimni ham boisi juda ham yaxshi jonim. Ko'raman. Bu qo'shiqni aynan mana asta-kam Ibrahim Hammamiz- Ibrahim Tatlıses. Albatta. Yulduzxon, ularga qaramang. Yo'q, Yulduz. Fikr, Yulduz, fikr. mana. Hozir Yo'q, mana man bitta To'rt narsani asqar. aytayman. Sevara, bitta Hop, hop. narsani aytay. Yo'q, iltimos. Farruh aka, ustoz. Uzr, Yo, Ozodbek. bo'ldi, mayli, xo'p. Farruh kim Biz eshitadi? Yulduz bilan nimadir ishlar qilganmiz, loyihalar. Вот тем более, уже qiziq emas. Bilamiz, Nimalardir xabarimiz qilganmiz. bor. Уже qiziq Lekin- emas. Voy. O'tib ketdi. Sevara opa. O'tib ketdi-yu. Sevara opa. O'xshamaganmi? qilgan ishlarim? Abzaniki yangi Juda, juda bo'ladi. Yo'q, hozir to'xtang, Hammasi to'xtang. o'xshagan qilgan ishlarimiz. Ozod aka, uzr, man bitta jiddiyroq narsani aytmoqchi edimki, man hozir xursand bo'lib o'tirganimki, mana ustoz ko'rish mana bunaqa bo'ladi. Mahorat mana bunaqa bo'ladi. Albatta. Keyin mana repertuardan hammasi hozir to'g'rida. To'g'ri yo'ldasiz. Man xursand bo'lib o'tirganimki, umuman bizni musiqiy san'atimizni qanaqangi darajasida. Shuning uchun omad hamisha yor bo'lsin. Agarda hozir tanlashda to'g'ri tanlasangiz, xursand bo'lar edim. Xursand bo'lar edim. Albatta, har biringizni ustozlarimiz, Ozod akam, Tohir akam, Sevara opam, Farruh Zokirov ustozlarimiz, har biringizni judayam man hammangizni tanlar edim. Afsuski, men bu loyihada hormanglar deb keldim. Qarang. Siyosat Hormanglar deb keldim. Siyosat Salomat bo'ling bo'lmasam. Siyosatni qarang. Man charchamadim lekin. Charchamang. Man hormadim. Shuning uchun Hormanglar, mana shunday loyihani bizni yurtimizda ko'rib turganimdan judayam xursandman. Yashang. Barcha ishtirokchilarga omad tilaymiz va biz ham orqada turib duoda bo'lib turamiz. Rahmat, Mana shunday loyiha yurtimizda inshaalloh eng zo'r loyihalardan biri bo'ladi degan umiddaman. Afsuski, ishtirok etardim, lekin farzandlar, to'y, tadbirlar sabab, Xudo xohlasa, Yo'q, siz keyingilarida bilasizmi, ishtirok keyingi etamiz. mavsumlarda siz mana bu kursiga munosib san'atkorsiz. Inshaalloh. Ha, Xudo xohlasa, Rahmat. albatta. Katta rahmat barchangizga, barcha ishtirokchilarga omad tilayman. Siz qayerga Sog' salomat ketdingiz, bo'ling. Yulduzxon? Kimni tanladingiz? Ayting endi, Man hayajonlanib. tanlash Hazillashib bo'lsa ham. huquqi berilganda Ozodbek Nazarbekov tanlagan bo'lardim. Ha. Ruxsat. Ah, Ozodbek, ay Ozodbek. Komandangizni qarang. Rahmat. Bizni Komandangizni qarang. qo'llab-quvvatlab, shunchalik kelib qo'llab-quvvatlaganingiz uchun katta rahmat, Yulduzxon. Baraka toping. Ismi jismiga monand. Ismi jismiga monand. Yulduz. Albatta, rahmat. San'atimiz Usmon, katta yulduzi. rahmat. Xudo xohlasa. Omad sizga, rahmat. Albatta keling. Kelib turing shunaqa. Oh. Qancha umidlar uyg'onuvda. Yordam Qancha bermadi, yordam bir yangi bermadi. orzular uyg'onib ketuvdi birdan. Mana yaqinda Ozarbayjonga bordik-ku birga. Ana xabaringiz bor. Ha. Qanaqangi успех bo'ldi, ha? To'ppa-to'g'ri. Ozarbayjonliklar shunaqangi qo'llab-quvvatlab, shunaqangi qarshi olishdi. O'rnidan turib qarsak chaldi. Ularni musiqasi bor. Yashang. O'rnidan turib ham Boy-ku, boy, Farruh aka. Endi bu yerda ham juda ham ko'p muxlislari juda ham ko'p. Men o'sha Ozarbayjonda man tan berdim. O'zim ko'rib shuni Sizni shohidi bo'lib. tanidinglarmi, Yulduzim? Man Ovozdan Man tanimadingizmi? ovozdan tanidim. Man Я faqat нет. kimdir подражает deb o'yladim. Не, вообще не Yo'q, ожидала, pastki что ovozlarni keladi. qarang, tovushi endi- pastki. Bopladi O'ylagan kelib ovoz. bor. O'sha gap yana takroriy takroriy aytgim keladi. Ustoz ko'rgan. Ko'rganlikda gap Ustoz ko'p. ko'rgan, ustoz ko'rgan.